Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Yashnobod tumanida Yoziy massivida joylashgan. Ko'rib turganingizdek, 9 qavatli uyi, 3-chi qavatida joylashgan uyimiz. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlar bor. Uyimizda 4 xonadan iborat, 98 kvadrat metr. Hozir tepaga chiqib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. Ko'rayotgan bo'lsangiz, domofon ham bor. 3-chi qavatimizga ham chiqib oldik. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'cha eshigimizga temir eshik o'rnatilgan, sifatli. Bu yerda uyimizga kiraverish, prixozhaga joylashgan. Uyimizda 4 xonadan iborat, 98 kvadrat. Bu yerda rodительская спальня joylashgan. Xonamizda 380 ga 335 o'lchamda. Uyimizdagi mebel texnikalari kelishilgan holda qoldiriladi. Bu yerda zalimizda joylashgan. Bu zalimizda 590 ga 335 o'lchamda. Bu yerda oshxonamizda joylashgan. Boyat o'tganimda hamma mebellar kelishilgan holda qoldiriladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, sifatli romlar o'rnatilgan. Sifatli romlar bilan birgalikda xavfsizlik panjaralari ham o'rnatib ketilgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelli televideniye, domashniy telefon, hamma sharoitlar bor. Bu yerda jetski spalniyimiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma xonaga xavfsizlik panjaralari o'rnatilgan. Xonamizda 310 ga 335 o'lchamda. Uyimizda remont средний. Bu yerda hammom joylashgan. Bu yerda hojatxona joylashgan. Bu yerda ikkinchi zalimiz. Bu zalimiz ham 335 ga 590 o'lchamda. Bu uyimizni 66 ming deyishyapti, ya'ni kelishiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.